Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, sog'misizlar, sog'omonmisizlar o'rtoqlar. Isuzu ishqibozlari bormi? Mana родной Isuzu avtobusdan tayyorlanibdi. Furgon qilingan holati. Kuni Isuzular chiqarsam, Isuzular buncha qimmat, qimmat dedilar. Mana xudo xolisa oz narxini eshitib, menimcha normal narx olinglar. O'sha Isuzu avtobusni furgon qilib yukka tayyorlangan ekan. 2009-yil deb aytyaptilar. Diqqat bilan eshitib turinglar. Motori родной o'zini motori CNG головка qo'yilgan ekan. Расходи yo'q motorda. Mana motori ham chotki ekan. Ramasi butun, metani 6 torpeda balondan 400 km oshib yuradi aka deb aytyaptilar. Korobkasida ishi yo'q deyaptilar. Mosti 53-tikki qo'yilgan. Mosti korobka xullas kamchiligi yo'q, ishga tayyor ekan mashina. Qancha yuk oladi aka endi bu desam, bortini o'sha ichi yukxonani uzunligi 580 uzunligi qarang, salkam 6 metr ekan. 8 tonnagacha yuk oladi. Yukxonani poliga list qoplangan ekan. O'rtoqlar, o'sha avtobusda o'sha xullas tayyorlanganda. Xo'p, dokumentida nima deb yozilgan desam, dokumentida hech qanaqa muammo yo'q. Yukka va yo'lovchi deb yozilgan ekan o'rtoqlar. Ham yukka ham yo'lovchi tasdiq ham bo'lar ekan, qarang. O'zim nomimda generalni ham beriladi deyaptilar. Balonlari yangi deb ma'lumot berdilar. Ishga tayyor ekan o'rtoqlar. Hamma yer yaxshi mashinalar xudo xolisa. Puliga 15 ming kelishtirib beraman deb aytyaptilar. Faqat naqdga Cobalt'mi Gentra'larga bo'lsa ham barter qilib uramiz kelishib deyaptilar o'rtoqlar. Bu yog'i mahoratli telefonni qilib ovorlar kuni 20 ming 30 minglik Isuzu'da syomka qilsam 15 mingga bersa bo'lmaydimi? Bunaqa yozganlar ham bor. Qimmat deganlar mana. Tayyor bu ham Isuzu, original Isuzu, o'sha avtobus tayyorlangan ekan. Ovoringlar. Hop, mana Telegram bor shu nomerda, WhatsApp ham bor, bemalol telefon qo'shilsin xudo xolisa. Sotamiz deb aytyaptilar. Samarqand viloyati Pastdarg'on tumani go'zal kent qo'rg'onchasida turibdi o'rtoqlar. Bemalol telefonni qilib olaverasizlar, sotilib ketmasdan. Sizlarda ham shunaqa sotiladigan mashinalar bo'lsa, texnikalarni ishlab chiqarish bo'lsa ham, tepada raqam mavjud qildi. Ancha odam sotdi, ishini bitiryapti. Bozorga borib o'tirmaysiz, uyingizda mazaq sotasiz xudo xolisa. Endi nima deydilar? Bozorga olib borish, statur olib olib olasiz. Qilganda uyingizda bizda sotish koeffitsiyenti yuqori shu. O'rtoqlar sotilib ketmasdan mana Isuzuni avtobuslar o'sha furgon qilib tayyorlagan ekan. Ko'rib tursiz 8 tonnagacha yuk oladi, uzunligi 580 qilib, tagi listlar bilan qilib mashina qilingan ekan. Avvalinglar. Ko'rishguncha.